Assalomu alaykum yurtdoshlar. Moskva Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Moskva taksi yo'nalishi. Ko'rib turganda ekrandagi mashinalar yuradi mana. Captiva, Hyundai Solaris, Kia Optima joylardan olib joylarga yetkazib olib borib qo'yamiz. Без документ bo'ladimi? Dokumentlarda muammo bo'ladimi? Yo'llarda yordam berib olib borib tashlaymiz kelishilgan narxlarda. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilishinglar mumkin. Ishonchli, shopirlar o'zimiz, без посредник. Mana mashinalarimiz komfort holatda hammasi. Kia Optima, Solaris, Captiva. Mana mashinamiz ham ichki holatlari komfortli. Zaryadka, paradka hamma yo'g'imiz bor. Mashinalarimiz чёткий. Ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Tanlovda adashmanglar. Mana bugun Sankt-Peterburgdan Moskvaga yo'nalish qilyapmiz. Ikki dona joyimiz bor.